Yo, hamingizlarga salom. Lider online kanal xush do'stlar. Bugungi videorolingizga salom. Bergalikda bugun biz jonlar yig'amiz. Ya'ni level o'tamiz, leveldan, ya'ni darajadan darajani ko'taramiz. O'zimiz darajamizni ko'taramiz, akalar. Hozir biz akalar birinchi level biz o'sha darajani ko'taramiz. Birinchi level, ikkinchi level, uchinchi level, to'rtinchi level ko'taramiz, qarach. Akalar, video qisqada o'sha like bosinglar, kanalga obuna bo'lib, video haqida, ya'ni o'ynaqda o'zingiz kommentariy yoz qoldirishingiz mumkin. Telegram kanalga ham o'tib obuna qo'yinglar, ishdan chiqmasin. Qanunda biz boshladik. Kelib aytishingizki, qanday qilib level ko'tarish deyishingizki, mana hoz ko'rsaman. F1 bossek ruslami yo F2 nima so'rama bilmasdan F1 bossek ruslami kela qaraylik. 3 ta jonimiz bor, 3% jonimiz bor. Okeylab, qaylab. Birinchi leveldan biz 20 ta agar birinchi levelni o'ldirsak, 20 ta. 2-chi level o'tamiz, 2-chi levelga. Mana shunday qilib ko'tarib ketaveramiz, okeylab, ko'tarib ketaveramiz. Xo'p, mana bu birinchi level, mana shuni o'ldirish kerak. O'ldirsak yana bitta qo'shiladi bizga, level qo'shiladi. Xo'p, okeylab, ilikka bizga joy ham qo'shiladi. Bu nima bu? Kimdir o'ldirishgan bo'ldi. Hop. Şey, kimdir o'tirib ketishdi, vaqtilari, hatto bir level nima bo'ldi. Xo'p, o'g'ilar ketunda biz bir jamoada daraxt quramiz, daraxt ham bo'ldi. Yo'q, qishloqda ham maza, kayf. O'g'ilar, aytib qo'yim, agar zombilar masalan bizdan ko'p ko'taroq level bo'lsa, ular pik tursa, biz o'lib qolamiz. Bo'ldi, ular prosta pik turadi, biz o'lib qolamiz, bo'ldi, всё. Kerak bo'lsa, masalan, chayon masalan, oddiy bejonada bizni necha marta o'ldiradi, necha marta uradi? Masalan, 9 marta, 9 marta deb. 3-4 marta bizni o'ldirsa, biz temasi 3-4-5 marta ursa bizni o'ldirsa, agar u o'ldirsa bizni. Masalan, nimalar davom, ha? Garoch o'g'il chayon 4-5 marta bizni o'ldirsa, agar level bizni o'z level bizdan katta bo'lsa, bizni bitta o'ldiradi. Mana shunaqa bo'ladi. Hozir ko'rsaman, okeylar, hammasi ko'rsaman. Oz biz birinchi marta versiya qilib, yil taporib olishimiz kerak o'ldirish uchun hamma narsani. Bugun biz vijvatdan qilishimiz kerak 3% jonimiz bor. Kayf mana 3% jon kayfda bittasi keladi, tulq qilib uradi, bo'l minus bizda, u minus bizda, u minus. Bo'lganlar u bizda, всё bizda bagaj ketdi. Xo'p, ketdi. Qo'y nechinchi level? Ko'ramiz, qo'y qanday nechinchi level? 4-chi level ekan. 4-chi level o'ldirsak bo'lar ekan. Ha, ko'rdim akalar. 4% bo'ldi, 4. Akalar ko'rdinglar? 4 bo'ldi u sirasi. Gap yo. Yaxki. Bo'ldi, 2-chi level o'tdi. Xarosh. Qani bir nechchi level? 3-chi level bo'ladi, normalni. Bizga yalashaveradi. Xo'p, 16 ta bo'ldi. 35 ta yig'ishimiz kerak ekan bundan. Bizga yo'limizga kelgan любой narsani olib ketishimizga haqqimiz bor. 2-chi level ekan kriza. Bir 5-chi, 10-chi level bo'lmaysanmi? Xo'p. Biz ovqat ham keyin bizga akalar jon ham qo'shiladi, jon. Yaxki. Yaxki. Sotang. Ux, qo'shildi o'g'il. 4 anaqa bo'ldi. 4 ta jonimiz bo'ldi, 3 ta jonimiz edi. Xarrosh, 50 ta yig'ishimiz kerak ekan bundan. Hali 10 chilarga kelsak, qancha bo'lar ekan ekanlar? Yo'q, parazada. Bizga ugul kerak, ugulam juda kerak, chunki bizga ovqat qornimiz och qolishi mumkin. Ujud saradan ko'rdingiz, jon tugadi, ujud taporib bitib urgan paytda birinchi lavo bo'ladi bizga normal. Xo'p, bitta qo'shadi faqatda bu. Xo'sh, bizga nima kerak? Bizga tosh ham kerak, tosh ko'proq kerak. Mana shunaqa urib-urib yurak ko'paytirishimiz kerak toshlarni. Ili tosh asosiy bo'lsa o'z qilich kerak, kechasi o'z zombilar bilan ham ataka qilamiz, urush qilamiz, bas yo'rtashimiz o'z zombilar bor, ko'rasizlar. Okey, ko'rib turganingizga o'xshagan bizda to'ldirib, ili hamma narsamiz oldik. Ko'rishinglar, keyin ketdi o'g'il. Endi biz yo'limizni davom etamiz. Biz ya'ni qidiramiz yangi narsa. Qani ko'ra, qo'lim nechinchi level ekan? Qo'lim okeylar. Qizimizlarga o'z ko'ramiz. Qo'lichinchi level ovqat yeb olamiz. Biz yo'limizni davom etamiz, lekin ovqat yeb olishimiz kerak. Bizga jonimiz to'lmaydi. 4 uji 4 foiz. Voy, uji 3.5 foiz degani. 4 past 4 emas, 3.5 ekan. Xo'p, men birinchi level ekan, men nechinchi level? 3-chi level. Ana golimga qiziqman, golim nechinchi level ekan? Golim. Qarasan golim. Chotda bo'lish kerak edi, golim. Ana golim. Yo, parasata 3-chi level. Okeylar, hozir biz bitta ursak bor, biz uji 4-chi va 5-chi level o'tib qolamiz. Maylichi urmaymiz, o'z o'lib ketishimiz bilan. Mumkin okeylar, o'lib ketsak ekan, aytib 0-chi level bo'lib qolamiz, ya'ni birinchi levelga tushib qolamiz. Ammo nechinchi level ekan? 5-chi level bu. Yaxki. Qarmayat, bitta uring. Voy, yaxki, qochib qaylarga kelaman. Voy! Bo'sh bo'lib qolib ketdim men. Yaxki. Voy, o'lmaydim bu. Ko'rsa kelar, ashaqa, agar level katta bo'lsa, o'ldirish ham qiyin bo'ladi, o'g'ilar. Xarrosh. 4-chi levelga o'tish lozim. Ko'rsa kelar, o'rni katta, ya'ni level kattaroq bo'lsa, o'ldirish ham qiyin bo'ladi, uni aytib qo'ydim. Xo'sh. Brat, eshitib qolmaysiz. Yaxki, darmayat. Xo'sh, 19. O'sha sekinlar kamayib ketar, o'sha o'z birinchi levelda bunda o'z ko'rmay ketadi, agar ko'rasam ko'rmay ketadi, vaqt yo'q bo'lib ketadi. Bularda nechchi level? 6-chi level. Yaxki. Hop, ma'murusin. Ama ochamiz, ma'mulni ochamiz. Kel, yaxshi, chiqinglar.
Хорош. Да 4-чи лавл, 8-чи лавл бомба? 7-чи лавл. Хорош. 5-чи лавл, 8-чи лавл бомба гөкәл. 8-чи лавл, 8-чи лавл. Баке. Ваш улш кино, блана, асла бичә дуларды ю. Ваш левел көтәлегә үш чүнә каттым була. Бок, бокш керәде, мәннәк нәрсәләр бар. Хорош. Uş 80 tokalış kediyken kit togelin yani o şu çıkan şu çıkan içi çelilerken koramız o şu çıkan içi çelilerken koramız bu tamamen arsa ne real ni level'da hem alokta mesela 100 zombi 100 level'da buluş mümkün ol arroş bu normal uş işte çelil koros lan kele zombi ne real ni ne real ne real ni mol itin çelil arroş leki ana golem gibi masi masi masa kovarım leki utsikin çelil ya para tata arroş Oltıcı level! Bize de neşte zombi oldu? 1, 2, 3, 4, 5 de zombi oldu. Ve şu turiyatı zombi oldu ise gen bol uğradı. Teket yine kokorumu tızır uçup kovattı. Koroslu o gele çünkü zombi tutulmadı hala. Hop, o gele çekil çekil yine bu çocuk hanem öldürüp kuramız. Turiyatı level gen krize. Darma yet, ol. Turiyatı uçtu level yiyem kereyim ben gizene. O kor göçtü kereyemez. Hop. Dara, harroş. 5. level, normal bulad buladı. Burada sredni ekan mana bu kerakmas ko'shi. Hop ketdi o'g'lar. Agar zombilar bilan kechasi ataka qilganimiz vaqti zo'r bo'ladi. Creeper 19-chi level. Fashi. O'ldirib yorvorargan bo'lardim, bor seriya zum gap. Deysha mumkin edi, hali o'lib ketardim. Maylicho, ketdi o'g'lar, o'zchalik biz 5-chi shu anaqa ot ketdi o'g'lar, ot ko'ramiz endi sekin-sekin. O'g'lar ot yo'lini kelib oldi, deb ot o'zi ko'ramiz, qani nimalar qilar ekan, nechinchi level? 7-chi level. Bo'ladi, normal. Baqa ko'cha kerak sandanam. Nechi bir-bir qanday level bu pastaki? Bu ham tor va bu kerak emas bizga bizga pastlar kerak emas deb. Tay. Qarosh biz nechta jon? 5 ta jon bo'ldi. Bizda 6-chi level. 6-chi level. O, tovuq. 5-chi level normal. 4-chi level kerak emas. Bu 5-chi level boshqa. Bu 5-chi levelni pas olmasligimiz kerak. Okay, ko'rasizlar. 4-chi level vaqtimiz ketgan qoladi. 3 ket tushyapti. Okay, biz 5% jonimiz bor. Bitta skill pak qilib otsa bo'ldi. Minus bizda. Bizda minus 500 minus. O'qoy. Qo'y brat, nechinchi yilsan? Nechinchi yilsan? Ma Видите левел сам, уже профойдёрм, ё. О, бяхки, видите левел сам. Он, окей, он. Бяхки? Саня, шкурам, бяхки. Он, икки, он. Окей, ла. Хорош, бяхки, бяхки дарма идти. Ёк, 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 Ölüp giderim akeli, seriyonu ölüp giderim. Kemal sekem var. Harroş. Okey, koridor. Az yine kaldı ölüp kesimde. Az yine kaldı. Ben level'e minus bölüşüge az yine kaldı. Ketto gel, indi sekin sekin. Az skill'e de çıkışı başlaydı. Üçüncü level benim şeyim kere, o kat geriye tuttum seki. Bu kere mesajım, o kat geri, level kere bulmasayım. Hop. Az yine kaldı. Üç yedinci level'de bize 3-10 da açık tutuplaşımız kere. 1-10 HP. Ya para zata. Biz haligacha ugul topmadik va biz endi o'yinimizni davom etamiz. Lekin kechasi bizga qiyin bo'ladi. Agarlar men YouTube'da ozgina yo'q ketdim, kasal edim. 7-chi level. O'la qol, bratish. 24-chi level. Hamni o'ldiring. Yaqki. Kakras har level kerak menga. Ko'rib o'tgan 24-chi level. Nima ya? O'kala 5-chi level, 5-chi level. Alicho men zombilarni yaqin ko'tara olamiz. Lekin bizga bir savat tapor kerak. Tapor qayerdan topsam bo'ladi? Tapor, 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 tapor. Hech balo yo. Tapor. Voy, birinchi level to'ri. Anaq kelyapti. Oy, golim qaramaysanmi? Ular anaq kelyapti. 80 ta. Nechta level zo'rga chiqqandim, ha? Kirsa ko'r, okay, ko'ringlarmi? Etdi masalan bitta ursa, u bizdan bitta ursa. Hali bizdan jonimiz 7% edimi? 5% dedi. Hech qachon zombi 5 ta agar 5 yuragan bo'lsa, men zombi bittada o'ldirib qo'ymaydi. Ko'ringlar, kela bitta ursa bo'ldi. Biz o'lamiz. Bittagina ursa o'lamiz. Ketdi o'g'lar, o'zimizda topor bilan qanaqa qo'yaylik, kirga o'raylik. O'sha nima kela bu remember deyiladi, ya'ni remember aytish mumkin, ya'ni ogohlantirish o'kela uchun katta level bilan oldiga bormaysiz. Mayda o'sha zombi 8-chi level bo'lsa ham boramiz oldiga, lekin zombi 23-chi level o'z ko'ringlar, men qutqazib san. Ko'ringlar, kela bittada urdi bizani. Bo'ldi, minusda. O'sha bizda minus. O'sha levelimiz pastmi? Urg'onimizdan past bo'ladi, ya'ni levelimiz past bo'ldiki, urona o'sha pastlash pasayib ketaveradi. Endi biz Anaq narsalarni o'g'irlik o'g'irishimiz kerak, chunki bizga bular narsa kerak. Kimda kim mana shu data pak qiziq bo'lsa, qiziq bo'lsa, men Telegram kanalimga tashlab qo'yaman, Telegram kanalimga. Endi tashlab borish boshlayman. O'tgan safar esdan chiqib qopti. Tashlab nech marta tashlayman deganman, esdan chiqib qolgan. Lekin mana shuni tashlayman o'g'lar. Sizlar o'ynab ko'ringlar, qanday chiqavga qolasizlar. Ko'ramiz hozir o'g'lar, nech chiqavga qolasizlar. Men hozir ko'ramiz video davomida qanday chiqavga qila olaman. Hozir bizga nima kerak? Kitga kerak, kirka, kirka, kirka. Kirka nimaga kerak? Nimaga kerak? Nimaga taporamat desanglar, mana o'sha kelyapti bu mol. Hop.
olish kerak bilan tez surish kerak ekan. Hozir yana level tushib ketadi, ya'ni 2 ta level tushib ketadi pastga. Ketdi o'g'ilar. Yo'q, 15-chi level surish kerak o'g'ilar. Prosta surish kerak bo'tdan. Surish kerak, surish kerak. Bir sada bo'lsa ham mayli, rozi urishardim. Lekin 15-chi level bittada o'zi o'ldiradi bizani. Bitta urish o'ldiradi, bittada. Mana bu nechchi level ekan pastga baliqlar. 4-chi level, 5-chi level, mana meduzachi. Mana shu meduzaga qiziq qolman. Qanaychi level bu? Yaqki. 3-chi level ekan. 1-chi level. Voy raqlar. Biz bota tosh urib kelgan qishloqqa qaytamiz. Yillik qishloqqa ugul bor edi, men ko'rgan edim. Hop, hamma ovolishimiz kerak, toshlarni ovolaylik. Kerak bo'ladi, kerak bo'ladi. Hop, uch bizani ovqatimizdan kamayib boryapti. Ovqatimizni ovolishimiz kerak. Vashe. Bo'ldi, agar ugul shota topdim, qishloqqa borish shart emas. Ugul topib oldim, urib-urib o'tirib, ugul topib oldim. Vay, mana bittasini ur. Zombi kelib qo'ymaydimi, arqadan? Arqa o'tib kelgan zombi. Zombi kelib qolsa qo'rqdim. Nima kelar? Bo'ldi, endi qo'yib qo'yaman. Uy tormayot. Nima bu? Nimadir ovoz eshitildi, ko'ringlar akan, sizlar ham ovoz eshitildimi? Nimadir? Deb keldi. Vashi. Hop, endi tapora yasab olamiz va o'g'alar va qilichasiymiz. Davay, o'g'alar ketdi. Hop, yana qasi davom etamiz. Mana bu gullar bizga ko'proq kerak, chunki nimaga kerak? Ovqat pishirishi kerak, pakelga. O'g'alar, ketib urush qilamiz endi. Bo'ldi, o'g'alar, bo'ldi. Bizda levelimiz ko'tarishimiz kerak. Bizga bugun anaqa level ko'tarish to'lka. Mana kirsak ekan ekan. O'lib qolaman, uni ursam. Yaxshi, xo'p, ke, zombi, ke. Kechi. Ke. Darmit, urmaysanmi? Ab tiqilib qo'ygan ekancha. Yaxki. Davay. Davay. Qarosh, o'kelib bitta urdim, 6-chi yil сразу. Ketoqlar biz o'zsali, o hayvon o'rili, hayvon. Hayvon o'ldirili, hayvon bizga kerak o'zsali. Срочно hayvon kerak, срочно. Qorimiz to'yg'az uchun kerak, desam skill degan bor bo'ldi. Skill urib juda katta bo'ladi, o'kelar. Qo'mlechi yilasan. 28-chi yil. Faqat tegib ketaman, tegib ketma, tushundingmi? Yo, yo'qol, jo'ra bor. Orqaro. Qarosh. Qorosdagi uronman pas, qorosdami o'sha? O'zi o'ldirishim kerak mana, agar haqqi bijonsa o'sha o'ldirishim kerak edi zombini. 8-chi level. Shabarazat. Yo'q, iltimos, iltimos ukam. Iltimos ukam deymasan, ukam deyman, temayman va shverin va shangel va shallak temayman va shu. Yuragimdan temayman shu. Bit tursa. What? O'qatmam yo'q. Bitta mol bilan anaqa zombi ko'rdim. Boraveramiz o'kalar, boraveramiz, seni ko'raveramiz. İltimos, iltimos. Qarosh. Bitta ovqat yeb olay aka, iltimos. Iltimos faqat ovqat yeb olay aka. Xo'p, tiy shunga ovqat yeb olay qatiyabi. Shot qaylar kerak. Buni farqi tushuradi. Bo'ldi, aka, chiqib olamiz tepaga. Bu yoqqa. Bo'ldi. Yaqqa sutak. Qarosh. Tushpasga. Arush. Qardosh, mana bular ekan mana mana shunaqa o'ynasak. O'sha 9-chi levelda biz, 9-chi levelda deyapman. Biz pashi 9-chi levelda biz, lekin bizda yana nechta qoldi? 13-ta qoldi. Ketdim. Bizga 13-ta qoldi, bizga 13-ta aniq narsa kerak. Vay, mana bular ovqat yetirish kerak, faqat ovqat, yaxki, ovqatim mana, ovqatim. Qarosh. Ovqat kerak bizga. O'kel, ko'pincha ovqat kerak bizga. 17-chi level. Yaxki. Kurslar kelib bitadi. Boshda anaqada vizionada ko'proq o'ldirardim men buni. Level kotami, uroni ham kotta bo'ladi, joni ham kotta bo'ladi, o'g'il. Kurslar bunda hamada bir xil. Hayvonlarda ham, anaqalarda ham bir xil, yaxki ekan. 28-chi level. Bit tursa o'lib qo'yaman, o'ladi men o'zim. Darmayman, men yugurish tezroq de. Yo'qol. Yo'q! Nimaga? O'kela etinglar nimaga? Nimaga o'kela shunaqa? Bevafo dunyo. Ketdi o'kelam, men uni bilaman qattaligini. Ketdi. O'chin etmadi. Tashlamaydi dedim, tashlaymiz lider. Ketdi, o'ldiramiz 8-chi level ekan. Mana shitasam, shunga tashlasam bo'larmidi. Tashlaymiz dedi lideriga, yorvoramiz, yo'q dedilar. Ko'rdinglarmi akalar? O'lib ketdim, ko'ringlarmi akalar? Oddiy o'lib ketdim. Mana mayli, cho. O, 79-chi levelmi? 76. Yandirmaylar 76 akalar. Ha, ular vasha bagaj deb ular akalar, bagaj deb, prosta bagaj. Ular chunki bizdan ko'ra kuchliroq. Chunki ular teleport qilib uradi-yu, o'shani kuchliroq ular. Ketdi akalar. Puf, ketdi o'g'il, bizani men qatta o'lganimni bilaman. Yaqinda o'ldim. Uncha uzoqda ham o'lmadim.
ertalab zombilar ertalab anaqa bo'lgan vaqtda tegmaslik kerak bizga. Ya'ni nima deydilar? Chayonlar ketdi. Mana shu yaqin oralarda o'ldim. Videodan ko'rgan bo'lsangiz, mana shularda o'ldim menimcha. Mana shularda o'ldimmi? Men to'g'ri dedimmi? Mana ko'ramiz, topamiz hozir. Voy, qatlida o'ldim. Mana shularda o'ldimmi? Mana. Topdim, aytdim topaman deb. Kakradan hamma levelim shu yerda ekan. Xarosh. Ketdi ekanlar. Endi biz nima qilamiz? Endi xo'sh. Endi biz o'zimizga narsalar kerak narsani olib olamiz. Tokalimizni davom etamiz. Bu yerda endi chayonlar ko'pincha chiqishi aniq. Xo'p, zombilar ham bor, desa ham bo'laveradi. Masha, hozir 10-chi level qilishimiz kerak. 10-chi level qilishimiz kerak. Masha, 10-chi level qilmasak bo'lmaydi, o'kelib bo'lmaydi. Bu vaqtda creeperlar ham bo'lishi kerak. Creeperlar uje pastki level degan 8-chi level deydi. Xo'p, mayli, cho. Biz o'zimiz tengil, aslida biz o'zimiz tengilarni urush qilishimiz kerak edi. Ko'rasizlar, akalar, uje ko'rsa 1-chi level uje bitta bo'ldi, deyapti. Ko'rasizlar, akalar, 1-chi level. Qarang, 4-chi level sekin bo'ladi, qarab turinglar. Yo'q, bolasi bor ekan, uzr, bolang bor ekan, uzr kechirasan. Xo'p. Qaytaras, mana yetib bitta mobla qidirsak, bash zo'r bo'lardi. Yo'q, bo'ldi, hech qanaqa mob. Mas moblada eng katta jon o'zi moblada kerak. Eng katta levellar moblada. Chunki ular yashab qo'ygan, ko'p ko'rib qo'ygan kerak, ko'p ko'rib qo'ygan. Ketdik, endi qidiramiz endi mob. Ili creeper, chayon, farqi yo'q, lupoin qilib ketaveramiz, lupoin. Ketgan mashaqa borib moblarni o'ldirib, level kattalashtirib, ili kechasini tutamiz. Kechasida ko'p, menimcha kechasida vashi ko'p bo'ladi. Okay, dragon ichi chiqdi lekin. Qiziq qo'yma. Dragon vashi katta bo'lsa kerak, bir kredita bir 100-chi level bo'lsa kerak, 100-chi level. 100-chi level emas, bir kredita bir ko'tarib olib bo'lsa kerak, menimcha deb o'ylayapman. O'lasanmi? 7-chi level ekan, 7-chi level ekan. Hop. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, mana shu dragon 7-chi levelga bunisi videoda mana qarang, 1-chi level qarang, ko'rasizmi? 2 ta bo'ladi. Ko'rasizlar, tez bo'ladi. Hop, agar kimda-kim agar mana shu videoga masalan siz qiziqsangiz, men agar dragon 7-chi levelga, men shu videoda agar 1000 lik yig'sanglar, men borib ko'rsam dragon 7-chi levelligini. Boramiz, agar dragon topamiz deb video o'ynaydi. 7-chi levelligini, agar o'lib qolmasa shu yerda ham. O'lib qo'ymaymiz, vaqt beraylik. Bu yerda beramiz, o'lib qo'ymaymiz. O'l, darmayet. Hop. O'g'il bizdan 82 ta bo'ldi uje. Ketdi o'g'ilar. Xo'sh, mana bu nechchi level? 7-chi level, xarosh bo'lib turdi. O'l. Yaxki, o'ldiraman ba bir. Xarosh o'ldi sirasi. O. Davay, o'l. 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 Xarosh o'ldi. 7-chi levelda hozir biz. Normal. Shu nechchi level? 6-chi level. Mushu 6-chi level o'kalar. Yo'q, birozda yurimiz hali hamiz. Qo'y level bilan teng yurimiz o'kalar. O'k gap yo'q. Gap yo'q. Mana qasr berib tursa, bizlarga o'g'illar. Acha o'g'il ko'proq berib tursa, mana shu maza bo'ladi. Xo'sh. Botlar nima gaplar? Botlar nima gaplar? Temir yo'qmi? Temir bo'lsa, o'g'raman farqi. O'h, temir. O'g'ilar bo'ldi, qazib o'chimiz, qazishi deb ketdi. Temir. Ikkitami? Bo'ldimi? Qaysilar? Pastay bo'lib ko'rdim, aka, shotni ham ikkita temir berdi, bo'ldi. Siyo. Hatto brone qilishimizga, brone emas, chit qilishimizga yetadi. Chit qo'yamiz, aka, ketdi. Kechasi bo'lmasdan oldin chit qo'yib olaylik, kerak bo'ladi. O, takrasan kerak. Yo'q, qol. 17-chi level ekan bu. Nechta jon keldi hozir menga bu? 80 ta keldi, 80 ta yaxshi. Ko'ray, 17-chi level, odam o'ldirib yuboradi. Biz deb o'lardim, bo'ldi, minus. Xo'sh. Xo'sh. Fayn eritish kerak hali temirni. Ya paradada. Mana yertamiz, ugulimiz bor, yetadi ugulimiz. Hop, mana bu ugulni kerak bo'lsa ugul olamiz mana shu yerda. Ugulimiz ko'p. Aytadi-ku, pul ko'p dedi-ku, pul ko'p dedi-ku. Bizda faqat ugul ko'p. Ugul bashi. Minecraftimizda ugul bashi. Vor ishim korporatsiya bo'yotibdi. Hop, bitta bo'ldi, ikkinchisi ham olamiz. Davay, tezroq bo'lkan. Ikkita jalizdan oldik va bizaga bo'ldi. Endi biz shit yasaymiz. Shit. O, shit dedi. Bo'ldi, o'kalar, bo'ldi. Shit yasa bo'ldi. Hop, bo'ldi, normal. Xo'sh, endi topor kerak bizga. Toporimizni olib olamiz, ketaveramiz, bo'ldi. Endi o'kalar, biz bemalol любой joyga kirib ketsak ham bo'ladi, chunki bizning shitimiz bor. Biz o'lmaymiz. O'lamiz prosta agar nojoy harakat qilsak o'lib qolishimiz mumkin. Hop, ketdik. O'zlar nima bormi? Botlar nima bor? Zombi bo'lsa ham albatta urishaveraman. Yo, zombi yo'q ekan. Ketaveramiz. Endi kechasi bo'lishi kutamiz endi yoki g'orlarga kirib zombilarni topib o'ldiramiz. Tokalar o'rmonga qarab yo'l. O'rmon. Akalar ovozim o'zgarib qolgan, sal shamollaganman, xafa bo'lmaysizlar. Ozgina shamollab qoldim akalar endi. Endi bahor dedi-yu, bahor dedi-yu. Bahorda har xil havo bo'ladi.
Xo'p, o'kiling ketdi o'rmonga qarab boramiz. O'rmonda ko'pincha chayon bo'lishi kerak. Chayon, bratishka kutib olmani, deydi. Ha, ketdi. Kela bo'ldi, kelib oldi. Bu yoqqa yetakchilar brat, brat bor ekanlar. Yetakchilar qalis brat yaxshimisiz? Dedim-da, urib oldim, o'ldirib yubordim. Xo'p, yana ketdi, ketamiz. Yana ikkinchilar bilan brat bor ekanlar. Ikkinchilar bizga ovqatish kerak faqat. Levels ham kerak. Kerak emas ham levels uncha. Hatto emas, faqat ovqatish kerak bizga. Ketdi ekanlar, sekin-sekin mobillarni 8-chi level 25 tane qoldi. Oldu 9-chi agar hozirgacha bor bir GTA 15-chi level bo'lar edi o'lmasak. Ammo prem boshda ham o'lib ketdi. GTA 3-ta levelimiz tushdi. Mana shu kayf de mana. Xo'p, botlarda hech narsa yo'q, ko'rmayapman. Qana chayon botda ko'pincha bo'lardi. Hech meni tayyorlab pis qilib yurardi. Kristallarga o'xshab. Aytaman, kerak bo'lgan payt topilmaydi. Yo'q, kerak emas, brat. Kerak bo'lgan payt topilmaydi, dedi-yu, ketdi. Shu botda 6-chi level anaqalari bor, tovuqlar bor. Yaxki. Хорош. Хорош. Хорош, хорош, хорош. 18 год, 3 год, нормально, нормально, нормально. Birinchi yil, birinchi yildan bo'lasam, ikkami 9, 10, 15 bo'lsami, 20 bo'lsami, menga bo'lsa. Mana shu zo'r bo'lar, 20 bo'lsa. Hayvonlardan shu 20-chi level kelsa, o'zim bilan kerak emasdi. Okeylar, o'zimiz agar masalan, bizning o'zimiz levelimiz agar 35 bo'lsa, bor, jonimiz bor, mana qa. 10 ta emas, 35 ta, 40 ta bo'lib ketadi, okeylar, shuningdek, mana shu chotki bo'ladi. Ki o'ldirsam, sal qiyinroq bo'ladi, deb urunimiz ko'payadi. Vashiy qisuv bo'lsa kerak, oo. Abi 8-chi yil, 9-chi yil qilolmay ketaman, deb bor, oo. Vashiy, vashiy, vashiy. Akras yetiştirelim, not işlerim, şöyle tekrar operatlı. Kalesli. Yaki. Nermayet. 9. level. Harrooş. 9. Okey, 8. Ormanım kev oldu. Harrooş 2. level. 2. level. Bolas 5. level. Sakın 2. level sana. 1. level. Başı. Yom abartı zombi bom. Çayon yom. Hadi abi. Burada level kutar işte. Başı. Ana kalan 2. level bu se. Turgina chichila turgina qarab turgina ko'ramiz. Qani? Bular hammasi 6-chi level ekan. Turkilar anaqa hayvonlarda hammasi standart 6 7 7 6 8 9 oxiri 9 chunki 10 bo'lishi mumkin. Ab kriza qaraylik o'xat shuni. Yaqin, qara qara yaqin voy qo'chini. O'kira qani bo'rni ko'ramiz. Bo'r bo'r o'ldiradi-yu. Qani bo'rni ko'rib kelyapti. Qani bo'r 7-chi level bo'r bo'r. Qani? 32 11 yo parazata. Yok, bittin ki. Yok. Yok. Su sekin yürüyüşeli bir akıllarik su yapacağım sallam. Oy, tez olarak ne kaç su tez su da tez gidiyor kaç bu? Yok para sata. Bitti aslında o zaman un tez geldi. Yok. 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 Yok, yok. Canım yok. Canım yok o gelir. Kaç kere, prosta kaç kere. Gelsin hayla gel, gelsin hayla. Fasi yo, para zata, hodi ki göğüş görgeni ki oldu ya, göğüş görgeni ki oldu ya. Gelin, öz göğüşü var, rakatlar ona göz göğüşü kurna. Gorla, yüzde kotla da böyle, çünkü ola akot niyo. Gorla, yüzde kotla da böyle de. Eğer şu buğurda bir tane uldursa, yaşı zor bulur. Çok tutmuyor musun? Yo'qol. Yo'qol. Xarrosh. Mana. Bular ekan mana shunaqa. Xarrosh. O'z keldi, o'ziga o'lib ketdi. Xarrosh. Tay, 13 level qanday? 13 level tugatishimiz kerak biz videoni. Xo'p. 32 level. Mana shu bitta o'ldirsam lekin bor. Minus ketdim deya, o'zim minus bacharimga qarab ketdim deya. Xarrosh. Tixa. Tixa. Xarrosh, bir 8 bo'ldi o'zi. Pratichka. Yo'q. Yok dedi. Yok. Endi meni hayotimga endi yok. Oyalar, videoni tugatishga majburman chunki o'zim sal kasalim, ya'ni kasalman. O'zim sal anaqa sal isma qo'yamanmi, bilmayman yana. Sal kasalroqman, akalar. Uzr sizlarga, agar 13 level qolmagan bo'lsam uzr, kechirasizlar, akalar. Agar shu video qamsa, tush like bosinglar, kanalga obuna bo'lib, videoni ya'ni uyda tursingizda kommentariy yozib qoldiring. Siz bilan Leader Online kanali bo'ldi. Agar shu video davomi chiqib boshqa bo'lsa, agar like bosinglar, comment kanalga obuna bo'linglar. Mana shu video davomi chiqishi kerak, chunki biz qiziq qolmaymiz shu video davomiga. Okeylar, 3-chi level bo'lsa nima bo'lar ekan? Ko'ramiz, okeylar, ko'ramiz. Video tugadi.